Assalomu alaykum musofir yurtda bizni kuzatib turgan yurtdoshlar. Va albatta O'zbekistondan turib qachon granitsiyalar ochilar ekan, qachon Rossiyaga borib, saqlanqlamiz ekan turgan akalarimiz. Albatta xudo xohlasa granitsiyalar ochiladi va kelasizlar, ishlaysizlar. Xolos kelam bugun sizlarga chotka yangiligim bor. Ushbu video roligim 500 ta like qilsa 500 rubldan 500 rubldan 5 kishiga chotka bo'ladi. O'sha har doimgidek kommentariyalar orasidan ko'zimiz yumgan holatda taqdim etamiz do'stlar. O'ylaymanki, sizlarga ma'qul va bugungi video roligimiz bir akamizni oylik maoshlari va Rossiyada nima ish qilishi, shular haqida podrobno sizlar bilan video rolik qilamiz. Hammamiz do'stlar, ketdik. 8 yildan beri ishlayman. 55-60 atrofida oylik olaman. 30 talar obyekt bor. 300 mingdan ko'p mana shu bizning muhojirlar, o'zbek, tojik, qirg'izlar ishlab yuradi. Qo'lida hunari bo'lish kerakmi? Misol, hozir qabul qiladimi ishxonangizga? Ishga odam hozir nafaqat bizning firmaga. Bu Rossiyadagi boshqa hamma firmaga ham ishchi kuchi kerak. Hozirda men 2000-3000 kishi bo'lsa ham ishga oladi, ya'ni 100 mingdan ham oladigan brigadirlar bor. Svarchikniki qimmat, oyligi, elektriklarniki qimmati, patentiga to'lov qiladi. Registratsiyasini bepul qilib beradi. Do'stlar, rozigrishimiz davom etmoqda. Porsche Cayenne avtomobili 2006-yil va unga qo'shimcha Volkswagen Polo 2ta, Honda Solaris'dan bitta 2014-yil yillari. 4ta mashinadan tashqari do'stlar, bizda pul konvertlari ham bor. 100 ming rubllik konvertimizdan bitta bor do'stlar. 50 ming rubllikimizdan 3ta pul konvertlarimiz bor. 30 ming rubllikdan do'stlar 5ta pul konvertlarimiz bor va albatta 10 ming rubllikdan 10ta pul konvertlarimiz bor. 5 ming rubllikdan 15ta pul konvertlarimiz bor. Eng ko'pi 3 ming rubllikdan do'stlar 70ta pul konvertimiz va albatta do'stlar общий количествосi 104ta pul konvertlarimiz. Общий призimiz 108ta 4ta avtomobil, Porsche Cayenne avtomobil va Volkswagen Polo 2ta va Honda Solaris. Bari sizlar uchun va biletlarimiz bor. Biletlarimiz narxi 1.5 ming rubldan bemalol xarid qilsangiz bo'laveradi do'stlar. Ekraningizda ko'rib turgan telefon nomerlarda WhatsApp, Cyberbank hammasi bog'langan va opisaniyada barcha ma'lumotlar, barcha prizlar yozilgan do'stlar. Hammangizga omad tilaymiz. Ham bo'lsin do'stlar, videoni ko'ramiz. Demak do'stlar, mana shu 6ta zdaniya, 6 etajli zdaniyada bir akamiz ishlashadi. Shu akamiz bilan bugun chotka suhbat qilamiz. Xulosa do'stlar, 6ta 6-chi etajga qarab lift yo'q, peshkom chiqish kerak ekan. Voy! Do'stlar, mana zdaniyaga ham kirib oldik. Endi bu yerda bizda bir tanishimiz var, Otabek Zoirov. Ushbu Otabek Zoirov shu yerda ishlayapti, shu yerda qanaqadir lavozimi bor. Mana o'sha inson. Assalomu alaykum. Sizsiz, sizsiz. Rahmat, Xudoga shukr. Kelinglar. Sizni aytsam, to'p keldik akajon. Ha, yaxshi. Biz bilan suhbat qilaylik, bir qancha maoshlar bo'lyapti, oylikmi, ular qanday ishlab bo'lyapti, shular haqida bir bilgani keldik. Ha, bemalol bo'lmasa, xonaga o'taylik. Xonada podrobno gaplashib olishimiz mumkin. Bo'ldi, ketdik. Qani, marhamat. Mana bo'lmasa do'stlar, mana Otabek Zoirovning ofisiga kirib keldik. Demak, bizda obunachilar bilan bir salomatchilik qilsangiz, keyin sekingina suhbat davom etamiz. Assalomu alaykum, Rustam Ali akaning obunachilari. Rustam aka, siz ham xush kelibsiz. Rahmat aka. Demak, akajon, birinchi bo'lib kompyuterlar necha yilga oldi, shundan gapiring. Endi bu kompyuterlar endi konkretni nima qilib olganim yo'q, men yangi borib magazindan sotib olmadimmi, qismlarga bo'lib sotib olganman-da. Masalan, bir marta bordim, operativga sotib oldim, bir marta bordim, xotirasini sotib oldim, bir marta keys. Obshe menga bir 60 mingga tushganda bu kompyuter. 60 mingga. Montajyor damashdagan. Montajyor damashda. Agar unda magazindan olsangiz, xuddi shu sastanada 90 minglar bo'lib ketadi-da. O'zim terib olib, o'zim bilganim uchun o'zim ustanovka qilib, hamma zapchaslarni o'zim qo'yib terib olganman, ya'ni bu kompyuterni. Demak, Moskvada nima ish bilan shug'ullanasiz? Moskvada turk firmasida ishlayman. 8 yildan beri shu turk firmada ishlayman. Ya'ni nomi Antyap deb nomlanadi. Qurilish stroykada, qurilishda men o'zim yotoqxonalarga qarayman va shu qurilishga oshxona, avtobus, mashinalar, ya'ni administrator vazifasini bajaraman shu qurilishda. Administratorni yordamchisiman.
Administrator yordamchisi oylik nech beradi? Oylik. Endi oyligimiz kam emas, ko'p emas, o'zimizga yetib turibdi, xudoga shukr. Shu 55-60 atrofida oylik olamiz. Shunday. 900-800 dollar ato. Ha, endi hozir dollar ko'tarilib, unchaga chiqmayapti-yu. Bo'ladi. Shukr qilamiz shunga ham. Netta endi nechta odam ishlaydi bu firmada? Bu o'zi bizning firmada bir 30 talar obyekt bor. Hamma obyektini qo'shsangiz 300 mingdan ko'p mana shu bizning muhojirlar o'zbek, tojik, qirg'izlar ishlab yuradi. Albatta turklar ham. Hozirda men ishlayotgan obyektda 700 ga yaqin obshiy qo'shsak 700 ga yaqin odam ishlaydi. Ha, 700 ta odam ishlaydi. Va hozirda bu yerda bu hozir ishlagan bir eshitganman internetda hali turk firmalarida qanday urushlar, janjallar, shuna bir Telegramlarda yoki bir kursdan ko'rib qo'yaman. U 2013-yil adashmasam Moskva City'da bir marta bo'lgandi u voqea. O'shanda ham biz ham o'sha turk firmada ishlardik. O'zi o'sha janjal ham bizning firmada kelib chiqqan edi. Lekin birdaniga bosti-bosti qilindi, aybdorlar topilib, ular ishdan haydaladi. O'shanday bo'lsa, siz masalan janjal qilsangiz ishxonada aybingiz bo'lsa ham, bo'lmasa ham, o'sha ikki urushgan odamni uvolit qilar, ya'ni ishdan haydaydi. Farqi yo'q. Bu aybdor ekan, bu aybdor emas ekan deb yerda ani sud bo'lmaydi, ya'ni. Unaqa urushchanjal demayapman. Ha. Unaqa urushchanjal demayapman. Bu yerda misol uchun turk firmada odamlar, misol turk firma oyligini bermayapsan. Shunaqa janjallar bo'lgan. Mana men sizga to'g'risini aytayapman. Men 2012-yildan beri ishlayman mana shu firmada. 8 yildan beri ishlayman. Ha, 8 yildan beri ishlayman. Men hali biron marta ko'rmadim ham, eshitmadim ham. Mana men bilan birga ishlab yurganlar, meni taniydiganlar bo'lsa, kommentariyada sizlar ham yozib qoldiring. Kimki shu Antiapi firmasidan ishlab pul ololmagan bo'lsa, endi hamma turk firmasiga javob bera olmayman. Bizni o'zimizni firma juda katta korporatsiya, unda unaqa voqealar umuman bo'lmagan. Bu yerda turk firmada asosan uylar quriladi, ha? Ha, uy, ofis quriladi. Shunda ko'proq uy jildom. Ishlarni nimasi qanday, misol uchun? Betga misol qo'lida hunari bo'lish kerakmi? Misol hozir qabul qiladimi ishxonangizga ishga odamlar? Hozir nafaqat bizni firmaga. Bu Rossiyadagi boshqa hamma firmaga ham ishchi kuchi kerak. Chunki mana pandemiya sababli hamma joy yopilib qoldi. O'zbekistondan, Qirg'izistondan, Tojikistondan samolyot reyslari yo'q Rossiyaga kelish uchun. Hamma ketyapti. Kelayotgan odam esa juda kam. Shuning uchun любой firmaga hozir xohlagan firmangizga borsangiz ishga olar. Bizni firmaga ham shu albatta ishchi kerak. Hozirda 2000-3000 kishi bo'lsa ham ishga oladi yani. Agar oyliklar nechib bo'ladi? Например, passomnik bo'lib yoki yordamchi bo'lib kelib kelgan, qo'lda hunari yo'q, faqatgina passomnichilik qilib ishga olamiz hozirda. Qarang, men bu firmada administrator bo'laman. Bizni soha kak qanday desam bo'ladi. U oyliklarga uncha ko'p xabarimiz bo'lmaydi, lekin endi va bolalardan eshitib bilamiz-ku. Men to'chini ayta olmasam ham, o'zim bilganimni, bolalar qancha olishini bilamiz. Yotoqxonada gaplashamiz, boshqa qilamiz. Mana shu 35 dan boshlanadi, podsobnik. U razni rabochi deydi. Razni rabochi, supervisor, shu tozalik ishlariga qaray. Uni umuman ishi qiyin emas bunday bo'lganda. Qiyin vaqtlari ham bo'ladi. Baribir to'g'ri, oson ishni o'zi yo'q. Endi qolgan ishlarga nisbatan osonroq. O'shalarning oyligi 35 ming rubl. Undan buyog'i ketadi ustachiligiga qarab. Yordamchi usta bo'lsa, masalan 40 ming, usta bo'lsa 45, 50 ming, brigadir bo'lsa 60, 70 ming, hatto 100 mingdan ham oladigan brigadirlar bor. Asosiy ishchilarning oyligi 35 dan boshlanib 50 gacha, 50 ming rublgacha. Bitta mana 35 ming deyapsiz. 35 ming endi u qatnashi, yo'l kirasi, yedishi, yotishi o'shalar bilan. Ularni aytib o'tmadim. Mana bu albatta bu intervyumiz reklama emas. Boshidan emas, prosta boshidan tushuntirib ketaylik. Shu bizni muhojirda yurgan masalan o'zbekistonlik ota-onasi ko'rishi mumkin ishchilarni, qani bolam qanchaga ishlab yuribdi, nima o'zi qancha pul jo'natyapti, shu to'g'rimi deb o'ylashi mumkin. Mana turk firmada ishlayotganlarni oyligi
35'ten boşanadı, 50 geçe dedim. İşçilerinki bu. Brigadırdır, başka yakşı ustalarınki. Ondan hem kımmat. Mesela sıvar çıktıkı kımmat, elektriklerdeki kımmat. Yani, ustaya karab, oylik ola. Onlar hem işlerine karab oylik verir de. Hoş. Oyligidan umuman taşkarı, kaç oylik oluştan taşkarı? 5341 rubl patentiga tölü okuladı. Bu oylikten taşkarı. Registratsiyasini bepul qilib beradi. Ham chisti bazada bor, o'zi yashab turgan joyga registratsiya qilib beradi. Registratsiyani ham ko'chada qildirsa 2000-3000 oladi bazaga qo'yilgan bo'lsa, to'g'rimi? Uni bepul qiladi. Undan tashqari yotoqxona beradi. Yotoqxona beradi. Yotoqxona bepul yotoqxona. Undan tashqari 3 mahal ovqat beradi va o'sha firmada ustingizga kiyinib ishlaydigan oyog'ingizdan to hamma joyingizgacha burukga, banmasi, kurtkasi, qish bo'lsa hamma narsangiz beradi yani. Hamma kiyimlaringiz, ish kiyimlaringizdan beradi. U spets ish kiyimida u uni berishga majbur yani. Texnika bezopasnosti u. Masalan, hozir borib krossovka bilan ishlab ketishingizga yo'l qo'ymaydi. O'zini maxsus oyoq kiyimi bor. Beton tushib ketsa ham o'sha oyog'ingizga hech narsa qilmaydi. Ichida temirlari bor. Shunday maxsus. Kiyimlari ham xuddi shunday. Kechqurun masalan nochda ham ishlaydiganlar bor. Ishlab yurganda yonib turadi kiyimlari. Endi stroykaning maxsus kiyimi. Bu Rossiya qonunchiligiga ko'ra majbur ya'ni buni berish. Endi qarangda, mana bu yerda agar siz sizga murojaat qilsa, agar bunda mesela şuna menga ko'pchilik telefon qilishadi. Rusanga shuna ish pish bormi deb ko'pchilik telefon qiladi. Agarda sizga nomeringizni qo'ysak, sizga agar shunday insonlar video roligimizni ko'rib murojaat qilsa, ishga olib kirib qo'yib, shuna yotoqlarni nima qilib bera olasizmi? Albatta, yordam beramiz, qo'ldan kelgancha. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. Bu yana ham bir marta aytmoqchiman. Bu biz reklama qilib aytayotganim yo'q. Rustam aka mana kelib suhbat uyushtiraylik deganga men ham xursand bo'ldim. Rahmat kattakon e'tibor uchun. Agar kimda-kim chindan qiynalib turgan bo'lsa, kimga-ki ish kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Men ham qo'limdan kelgancha sizni professiyangizga qarab ishga joylashtirib qo'ya olaman. Hozirgi kunda firmamızga albatta ishchi kerak. Demak do'stlar, ekranga chiqarmaymiz nomerlarni, Apisanaga qo'yib qo'yamiz. Apisanadagi nomerlar orqali bemalol akamizga chiqib, nima qilsangiz bo'ladi. Yordam beramiz. Bemalol ishga joylashish imkoniyati bor. 35 mingdan to o'sha 40 ming, 60 ming, 70 ming rublgacha bemalol ishlab. Bu toza foyda u. Toza foyda. Toza foyda. Undan xarajat qilishni kerak yo'q. Masalan, qorningiz och bo'lmaydi. Ustingizga kiyinadigan, ishxonaga kiyib yuradigan kiyimingizni, oyoq kiyimingizni, brukangizni, kurtkangizni, hamma narsangizni beradi. Razni rabochilikka ishga 35 ming rubl toza bu o'zingizga pul qoladi. Bemalol o'ylab ko'rib, ana Apisanaga o'tsalaring, telefon nomerlari bor, bemalol telefon qilib Otabek Zoirov bilan aloqaga chiqib, Otabek Zoirov shu turk firmasining nomi nima ekan? Antiapi. Antiapi. O'sha men ishlagan firma. 8 yildan beri ishlaysiz. 8 yildan beri. 8 yildan beri. O'sha firmaga ishga kirgizib qo'ya olaman. Siz zinaş nechinchi yildan beri? 2012. 2012-yildan beri akamizni o'zlashib yetib ishlashadi. 2012-yildan beri uyquyga borib tursin. Ya albatta, har yil boramiz. Endi O'zbekistonda qayerdan sifini so'raysiz? O'zbekistonda Surxondaryodanman. Surxondaryodan? Ha, Surxondaryodan. Ye, bizda Mercedes-Benz avtomobilimiz Surxondaryolik akamiz yetib ketgan. Kuzatib turamiz sizning kanalingizni ko'rganim. Ya, aytgancha do'stlar, Otabek Zoirov kanali ham bor. Bemalol Apisanaga qo'yib qo'yamiz Otabek Zoirov kanalini. Bemalol o'tsalar, yangiliklar, rozigirishlar, bemalol hamma video roliklardan bor. Akamiz universal, bittagina rozigirish bilan to'xtab, yo'q qotib qolishmagan. Kanallarga ham o'tib nimaqsangiz zo'r shu. Endi aka, mana Rossiyada 8 yildan beri ishlaysiz ekan. Yoshingiz nechida? Yoshim 31 da. Yoshingiz 31 da. Qanchada bo'lib turasiz O'zbekistonga? O'zbekistonda O'zbekistonga shu har yilda bir marta borardim. Endi mana shu yil qolib ketdim. O'zi avgust oyida 1 yil to'ldi kelganimga. Oxirgi marta kelganimga-da. Endi borishda iloji bo'lmay qoldi. Endi ko'ramiz, planlab turibmiz. Fevral oylariga planlab turibmiz, xudo xolasa. Yaxshi. Demak do'stlar, mana ko'ryapsizlar, akamiz
Mən şey etdi, Türk firmasıdır. 8 ildən beri özlərinizin vaxtırıb, həm video rolüyle qılış və administrator lavamızı, yordamçısı. Yordamçısı, administrator yordamçısı olub işləyiz. Türk və Türkçəni biləsiz? Türkçəni xudaya şükür örgəndik. Hə? Oğlum, ne bilmən desəm, mən belə yara. 5-6 söz etəyim mi, Türkçədi? Ne mə deyişim mümkün? Merhaba, hoş geldiniz. Şu, yani... Müsaat mənim, siz gibi de söz etmem. O şeyden qaytarı biraz. Mali. Demek... Rustam Ali, sağlılar ziyasını zor musunuz? Hoş gelmesiniz deyin ki? Rustam Ali, nasılsın? Sağlığın, sıxhatın yerinde mi? Aha. Hoş geldin. Ha, hoş geldin. Şu hiç geldin, geldin de koşmazsan Türkçe geldi. Demek Azerbaycan'a bu kaç hoş getirdin? Azerbaycanlar düşünadı. Biz ama Türkler ama Azerbaycanlar düşünadı. Ha, birbirine düşünüp olaydı. Biz bilen hud Kırgızlar birbirini düşünadı ki. Ha. Hud düşünmeydi. Az güne kıyını düşünüp olaydı lakin birbirini. Demek dostlar, video rolümüzde Sekingin Amacoy'da yakın yasaçtan oldu. O şey istatı otamız, şu video rolümüz 500 tane like yıksa, komentariyalarda orasidan 5 kişiga 500 rubldan pul toshni bo'ladi. Uni premium efirlarimizda berib o'tamiz u pullarni. Agarda xudo xolasa 500 ta like'dan keyin. Demak, endi bir yana bir boshqa kelsak, xudo xolasa bugun kecha qoldi. Bir boshqa kelsak, buni ish jarayon, ish protsessorda ustida ishchilar bilan ham bir suhbat qilib, video rolik qilish imkoniyati bor. Albatta, uning uchun obyektga tashrif buyurishingiz kerak. Obyektga. Obyektga adreslarni beramiz, xudo xohlasa bir bo'sh kuningizda kelib syomka qilishingiz, o'zlaridan so'rashingiz mumkin bo'lmalar. O'shaning uchun bugun imenni betga kelishimizning sababi shu Otabek aka bilan kelib ko'rishib, shu keyin xudo xohlasa bir yana bir vaqtroq kelib İşçilerde özü bilen, misalçı suvarçikler, santinikler, razni rabotçiler, şunlar hamasi bilen suhbatlaşır. Demirçi, kalıbçı, bitonçı, hamasi var. Hamasi, hamasi bilen bir suhbatlaşır, bir çıraylı video rolü kılıçlık için. Aldığından ki, yaplaşık etkilişlikke kegendik. Otabek Zahir Şet'te özümüzdeki apisyen de kanallar tutup dostlar, yana bir bayit odama. Oluşkan, operatör, ne bir 20 anı dokaldık mı? Bu dostlar reklamalar için uzun katlar basıp sarı reklama koyamız sökün mesela bu bizde aylık trikçilikimiz. Ama o dostlar sağ boylar, salamat boylar. Kelgusi video oylarımızı görüşkünce aman boylar. Sağ bolinglar, salamat bolinglar, aziz tomoshabinlar. Keyingi video roliklarda görüşkünce hayır deb qolamiz. Bizni ham kanalga o'tib qo'yishingizni tavsiya qilamiz. Bu video uchun bitta-bitta like'laringizni kutib qolamiz.